Assalomu alaykum, O'zbek video kanali obunachilari va tasodifiy tomoshabin. Biz bu video roligimizda Ramazon taqvimini, ya'ni Moskva vaqti bilan ko'rsatib beramiz. Mana ko'rishinglar mumkin, 12-apreldan boshlanyapti. Bu yerda fajr, ya'ni saharlik vaqti hisoblanadi, mag'rib, ya'ni iftor deb bo'lgani iftorlik vaqti hisoblanadi. Mana bemalol ko'rishinglar mumkin. Kunlari, vaqtlari hammasi, ya'ni bu yerda namoz vaqtlari ham ichida biriktirilgan. Tushunmagan joylaringizga bemalol kommentariyada yozishinglar mumkin. Bemalol javob qaytarishga harakat qilamiz iloji boricha. Videomiz yoqqan bo'lsa like va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.